Farruh! Bobur, Bobur! yaxshimisan? Do'stim. Tinchmisan? Qayerga ketyapsan? Uyga ketyapman. O'zi seni ko'rishga uyingga bormoqchi edim, do'stim. Yur, etib qo'yaman. Mani velosipedim bor-da. Sen buni hayda, men seni velosipedga haydayman. Yo'q e. Qandoq bo'larkan? Zo'r bo'ladi, kel. O'tir. Men bu yoqdan yoqasan, mazza qilib hayda. Sal xijolat bo'lyapman-da. Sen jinnimisan? Bu Hayda. bunaqa mashina Hayda. ma- Hayda, hayda, bosh qotirma. Hey, buning tormozi ishlaydimi o'zi? Ajoyib. E, rahmat. Tili bosilib qoldi. Lekin maza qildim. Umringdan baraka top. Kel qani? To'xtab tur bir minut. Ha? Ma o'rtoq. Bularni ol. Ol, ol. Yo'q e. Ola qol. Kel qani hop. Kel qani o'rtoq. Yo'q o'rtoq. Men telefon qoldi. Срочно ketishim kerak. Ertaga ko'rishamiz, xo'p? Ertaga kelaman. Sog' bo'l. Ha, dadasi tinchlikmi? Nima bo'ldi? Hayot bizga har kun nimanidir o'rgatar ekan. Men ham bugun do'stlarimdan xabar olishni o'rgandim. Uyda man to'qu, hattoki ularning farzandlari ham ochiqlashi mumkin ekan.